بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سوال: ayol kishi oddiy bir holatlarda ham ko'chaga chiqishda eridan ruxsat so'rashi kerakmi? Yoki oddiy bir hovlidan tashqariga chiqishlikka ruxsat so'ramasdan chiqaversa bo'ladimi, deyaptilar. Avvalambor, biz uning uchun ayol kishiga aslida hukm nimaligini aniqlab olishimiz kerak. Ayol kishiga asli hukm uymi? Ayol kishiga asli hukm ko'chami? Shunda masala yechilinadi. Alloh taolo oyatda aytgandek, "Vaqorna fi buyutikunna." Uylaringda turinglar degan ayollarga. Shundan bilinadiki, ayollarga asli hukm uyda o'tirish. Kerak bo'lsa erkak shunga ayoliga uyda o'tirishligiga mas'ul. Shuning uchun erkak kishiga nafaqa topib kelasan deyilgan. Shuning uchun ham xotiningni ta'minlaysan deyilgan erkak kishiga. Mana bu dalilki, Alloh erkakni zimmasiga ayolni nafaqasini solib qo'ygani, uni shu xarajatini bo'yniga qo'yib qo'yganligi dalilki, ayol asli uyda o'tirish kerak. Shuning uchun ham endi ulamolarda hech qanday ixtilof yo'q. Ayol kishi uydan tashqariga har qanday narsa uchun chiqishlikda albatta izn so'rab chiqishligi kerak. Nimaga bo'lsa ham, kerak bo'lsa otasini uyiga borishga, onasini uyiga borishga ham izn so'raydi hamma narsaga. Bu to'g'risida hadislar bor. Hatto la'natlagan hadislar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir ayol kelib so'raydi: "Ya Rasululloh, erni ayol ustidagi haqqi nima?" deb so'raganda, shundan bir qancha haqlarni zikr qiladilar-da, shulardan birini aytadilar: "Alla takhruja min baytihi illa bi iznihi, fa in kharajat la'anatha al-mala'ika." Hatta tarja, ayolni ustidagi erining haqlaridan biri erini uyidan iznisiz chiqmasligi. Agar chiqib ketsa, to qaytganiga qadar maloikalar uni la'natlaydi deganlar. Endi bu hadislar zaif aslida, la'natlaydi degan hadislar zaif, lekin baribir ulamolar buni hadislardan bir majmuasidan olganki, chiqish haromligini, u la'natlashligi albatta u hadis jihatdan zaif, la'natlaydi deyolmaymiz, lekin baribir shu hukm bor ulamolarda. Nega desa, yuqorida aytdik, chunki aslida Alloh o'zi ayol kishiga uyda o'tirishlikni buyurib o'tiribdi. Shuning tasdig'i yana bir Oyisha radhiyallohu anhu, hattoki haligi ifk hodisasida u kishiga tuhmat qilingan, namoz bo'yla zino deb, yoki hattoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kelib Oyisha onamizga qilgan bo'lsang shu gunohni Allohga istig'for ayt, tavba qil deb turganlar, shunday og'ir holatda Oyisha onamiz shunda ham arazlab to'rvasini ko'tarib chiqib ketmagan, men ketdim deb. O'shanda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ragan Oyisha onamiz: "Ata'zanali an atiya ila abawayya", deganlar. "Izn berasizmi shu ota-onamnikiga boray", deganlar. Ular bilan bir maslahatlashib kelay, deganlar. Shu holatda ham hattoki bizikilar endi ozroq hozir narsa bo'lsa to'rini teskari kiyib, to'rvasini ko'tarib uydan qochaveradi. Oyisha onamiz shu holatda ham hattoki, mana siz nima deyapsiz menga, men ketdim unda deb arazlagan kishi bo'lib ketavermagan. Shunda ham hattoki izn so'rayapti mana. Bu dalilki boshqa holatlarda batariqa aloq izn so'ralinadi. Buni faqat endi bir holat mustasno: er umumiy izn berib qo'yishligi. Er masalan izn berib qo'ygan, ko'chaga chiqsang, mana do'konga borsang, boraver. Ha, kirgan chiqqaningda mendan so'rab yotma. Yoki yana shunaqa qo'shnikiga mana chiqsang chiqib kelaver. Oddiy qo'shnikiga chiqib kelgani ham mendan so'rab yotma, deb shunaqangi bir ma'lum narsalarga erkak uzr agar izn berib qo'ygan bo'lsa, ana unda joiz. Ha, kirgan chiqqanda izn so'rab yotishlik shart emas. Buni gohida urf odatga qarab ham o'lchasa bo'ladi o'zi. Ya'ni masalan, urf odatda qo'shninga chiqsa ham qo'shninga chiqay, uyni tagida masalan bir darvozaxonaga chiqqani ham shu yerga chiqay deb so'ravermaydi-ku odatda. Shunaqa narsalarda, ya'ni eridan ruxsat so'rab yotishi shart emas. Bir ma'lum uzoqroq joyga borganda, bir ma'lum vaqtga bir o'tirib qoladigan joyga borganda, unaqa holatlarda albatta eridan izn so'rash kerak. Buni o'sha har bir ayol o'zini erini xarakteridan o'zi biladi. Nimalarga o'sha izn so'rashligiga shart emas, nimalarga izn so'rashligi kerak, buni o'sha yashavorishlik mobaynida er xotin o'zi birov-birovini tushunib oladi, ya'ni
shariat buni urfga qoldirgan, urf odatga ko'ra muomala qilishlikka qoldirgan. Alloh taolo oyatda erkaklarga buyurib va'ashiruhunna bil ma'ruf deydi, ma'ruf bilan ayollarga muosharat qilinglar, ya'ni yashanglar deydi. Ma'ruf bilan degani shu odamlarga o'xshab degani, ya'ni odamlarga o'xshab nimaga izn bersa izn berib, odamlarga o'xshab nimaga man qilsa man qilib, ya'ni shariatdan chiqmagan holatda, ana shu bir urf bilan yashash deyiladi. Alloh